Avvalen bir assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Mana bugün Andijonga Jahon bozoriga keldik. Xudo xolisa barcha stol-stullarda mana birma-bir obzor qilib o'tamiz. Hozir mana ma'da ustakamiz bor. Ustakamizdan narxlarni bir so'rab xudo xolisa bilib olamiz. Assalomu alaykum ustaga, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Evet, aka bu işlerde o da xolisi hamasını bitti bitti bizge nahlan için türü bota sege. Ama xolisi sege, sege az abzorunu kıbıramız. Bu sen bu işimizden başla öğrenim mi? Ha bol, aka başlayın bu. Neşteli bu kanak işimiz aka bu? Bu işimiz 12 talik. Ha ha. Buram, poson. Materyalı bakaterek, yonga yoğuştu. Maçalcaları. 19 plot, 19 santimetre koyun. Kemiyim. Tugmali qilib ishlangan. Tugmali qilib ishlangan aka bunimiz. Ha, oyoqlari ham o'zgacha ekan-a buni. Yangi dizayn ishlangan bo'ladi. Yangi dizaynerda ishlangan ekan mana. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bemalol ko'rib zakaz qilaverasizlar. Xudo xolisa zakaz qilganlarga nima deydi? Skidkasi bor aka. Hozir shunda ko'riblar, misol uchun YouTube da ko'riblar, sira telefon qilganlarga skidka qilib berasizlar aka. Xudo xolisa aka, yo'lda qilib. Aytilgan narxlarni o'tib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Sira ko'rib telefon qilganlarga shu ozgina tushib beradi ekan. Bonusi bor ekan-da, shunaqa aka. Ha bo'ldi aka, yaxshi. Aka, bunimiz materiali qanaqa? Buni materiali terak yong'oq aralashgan. Terak yong'oq aralashgan. Bunimizni narxi aka? Buni narxi 10 million so'm. Aytib o'tganimiz hozir ko'rib zakaz qilsa, aytilgan narxdan o'tib beramiz. Endi misol 10 million deyapmiz. 10 millionni o'tib bersak, aytyapmizmi? Video ko'rib zakaz qilsa, aytilgan narxdan o'tib beramiz deyapmiz. O'tib bergan pulimiz ham yo'l kiraga hamma o'tib qoladi misol. Hamma misol Andijon viloyatidan bo'lsa, hamma Andijon viloyatidan olavermaydi-ku. Boshqa viloyatlarga, voha taraflarga o'tib qolishi mumkin. Qancha yordam bo'ladi aka o'tib bergan pulimiz? 10 million kami bora tushirib berasizlar. Ha, ozroq kamini qilib beramiz. Ha, bu oq rangli ekan, o'sha shampa rangda ham narxini tanishtirib o'tsak aka. Bo'ladi, kelavering. Bu ishimiz ham aka 12 talik. Aha. Xurram. Foson. Foson xurram. Shunaqa aka. Alloh oyoqlari o'yilgan. Ne qarasiz aka, bu gullaychi qoraytirilgan. Suni qoraytirilgan aka. Qonlar ham qontaxta bo'ladi aka bu ishimiz. Bunimiz mana oyog'i narigi ishimizdan oddiyroq ekan. Qontaxta bo'ladigan ekanda shu. Tushunmadim. Qontaxta bo'ladigan, ha, shunaqa. Ha, bunimiz qontaxta bo'ladi ekan. Narigi ishimiz qontaxta bo'lmaydigan. Bo'lsa buni ham asarlar beng bo'ladi. Bo'ldi, bunimiz shamparang, i bunimiz oq mana. Farqi shunda, jemchuk. Oyoqlarda farqi bor mana. Unimiz bilan bunimiz oyoqlarda ham farqi bor. Narxiga keladigan bo'lsa, nechtali bu ustaga? 12 talik. 12 talik. 12 talik aslida. Narxi 11 million so'm. 11 million so'm. Ha, xonani uzunligi necha aka? Xonani uzunligi 320 ga 120. 320 ga 120 lik. Hay, yaxshi. Ustaga endi boshqa ishlaringiz bormi aka tanishtirgani? Ha, bu yerda kapalak fasonimiz bor. Xo'p aka.